Mana shu afg'on qo'chqorimiz shu to'rtta qo'zini otasi bo'ladi. Mana shuni bolalari. 4 tish hali to'ldirmadi. 4 tish. Mana kechagi to'rtta tug'ilgan qo'zichalarimiz. Bu yoqda ikkitasi, uchtasi yemishyapti. Xudo xohlasa yaxshi. Mana bu yoqda boshqa qo'ylarimiz mana.